Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. 5-o'rinishda o'qishga qabul qilingan aktyorlikda emas, shoirlikda omadi kulgan Erkin Bozorov haqida. Bilasizmi? Erkin Bozorovning tanilganiga ko'p vaqt bo'lgani yo'q. Uni kino va seriallardagi roli emas, balki saviyali roliklari xalq orasida mashhurlikka sabab bo'ldi. O'z haqida gapirishni istamaydi. Shaxsiyatini hamisha ommadan sir tutadigan aktyor qanday qilib muvaffaqiyatga erishganini bilasizmi? Erkin Bozorov san'atdan butunlay yiroq bo'lgan oilada dunyoga kelgan. U oilada yagona o'g'il farzand bo'lib, uning ikki singlisi bor. Aktyor bolaligi bilan bog'liq xotiralarni shunday eslaydi. Oilamizda san'atkorlar bo'lmagan, ammo bobom rahmatli musiqaga juda qiziqqan va Toshkentga kelib, san'at institutida bor yo'g'i 6 oy tahsil olgan. Bobomning aytishicha, u otasini ko'rmagan. Abdulla Qodiriylar qatl etilgan vaqtida uning otasi ham xalq dushmani deb topilgan ekan. Oilada yagona o'quvchi bo'lgani uchun o'qishni tashlab, Navoiyga ketib ishlashga majbur bo'lgan. Bobom Shirin Azizova va Baxtiyor Ixtiyorov kabi mashhur aktyorlar bilan kursdosh bo'lgani haqida gapirib berardi. Bobom qishloqqa qaytib 40 yil kolxozda haydovchilik qilgan. Ota-onam esa san'atdan butunlay yiroq insonlar bo'lgan. Bozorov ota-onasidan yashirib san'at institutiga hujjat topshirgani haqida so'zlab berdi. Hech kimga aytmay san'at institutiga hujjat topshirganman. Shartnoma asosida o'qishga qabul qilinganman. Dadam san'atkor bo'lishimga qarshi bo'lgani uchun jurnalistlikka o'qishga kirdim deb qo'yganman. Mandat chiqqan kuni uyimizga qarindoshlar to'plandi. Shunda bobom rahmatli supada o'tirib, Erkin bugun institutga kirdi. U artist bo'ladi degan. Ota-onam hayron bo'lib menga qarashgan. Bu ham institut. Kirganiga shukr qillaring deganidan keyin indashmagan deydi aktyor Erkin Bozorov. 28 yoshimda o'zim tanlagan qizga uylanganman. Onam o'zinga ma'qul kelganiga uylan, yashaydigan sen degan. Ayolim bilan shunchaki tanishib qolganmiz. Taqdirgan oila qurdik. Hozirda 2 nafar o'g'limiz bor. Nurafshon shahrida ko'p qavatli uyda turamiz. Hamisha ota-onam bilan birga yashashni orzu qilaman. 16 yoshimdan buyon alohida yashaganim uchunmi ularning mehriga hamisha chanqoqman. Nasib qilsa tez orada sharoit qilib, ular bilan katta oila bo'lib yashash niyatim bor dedi. Aktyor Erkin Bozorov. Aktyor hozirgi vaqtda 35 yoshni qarshi oldi.